Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan ekran orqali diddorlashib turganimdan bag'oyat xursandman. Aziz o'quvchilar, darsga tayyormisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Unday bo'lsa, o'quv qurollaringizni, darsliklarni hozirlab, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Hozirgi darsimiz 4-sinflarda ona tili darsi. Bugun biz sizlar bilan so'zlardagi tovush va harflar munosabat haqida suhbatlashamiz. Keling, avval mustaqil topshiriqni tekshirib olsak. Topshiriqlarni bajardingizmi? Barakalla. Unday bo'lsa, diqqat bilan tinglang. O'qing. Har bir so'zda nechta tovush va nechta harf borligini aniqlang va namunadek yozing. Sizlar uchun shaboda so'zi namuna sifatida berilgan edi. Xuddi shu tartibda qolgan so'zlarni mana shunday tahlil qilishingiz kerak edi. Tahlil qildingizmi? Unday bo'lsa, mustaqil topshirig'ingizni tekshirib oling. Sizlar uchun fasl, tong, futbol, shaftoli, choy, daraxtzor so'zlari berilgan edi. Bularni esa mana shunday tahlil qilgan bo'lishingiz kerak. Hozir o'qiyman, siz esa yozganlaringizni tekshirib oling. Fasl 4 tovush, 4 harf. Tong 3 tovush, 2 harf, 1 harf birikmasi. Futbol 6 tovush, 6 harf. Shaftoli 7 tovush, 6 harf, 1 harf birikmasi. Choy 3 tovush, 2 harf, 1 harf birikmasi. Daraxtzor 6 tovush va 6 harfdan iborat. Siz ham mustaqil berilgan topshiriqni aynan shunday bajargan bo'lsangiz, demak, topshiriqni juda ham to'g'ri bajargansiz. Keling, endi hozir sizlarni bilimingizni bir sinovdan tekshirib olsam. Hozir men bir ta'rif o'qiyman, u qanday tovushlar haqida ekanligini topishingiz kerak. Ularni talaffuz qilganimizda havo og'izdan erkin o'tadi. Ular ovozdan tashkil topadi. U bo'g'in hosil qiladi. Ayting-chi, aziz o'quvchilar, ushbu ta'rif unli tovushlar haqidami yoki undosh tovushlar? Javobingiz tayyor bo'lsa, tekshirib olamiz. Demak, ushbu ta'rifimiz unli tovushlar haqida ekan. Keyingi topshiriq. Ular ovoz va shovqinning ishtirok etishiga ko'ra jarangli va jarangsiz bo'ladi. Ayting-chi, bu qanday tovushlar? Demak, bu undosh tovushlar. Mana aziz o'quvchilar, biz unli hamda undosh tovushlar haqida yana bilimimizni mustahkamlab oldik. Keling, hozir sizlar bilan husnixat daqiqasini o'tkazib olsak. Daftarlaringizni ochib, maqolni o'qing va husnixat bilan yozing. Ilm istasang, takror qil. Albatta, o'tirish qoidalariga amal qiling. Husnixat asosida yozib oling. Yozishga ulgurgan bo'lsangiz, darsimizni davom ettiramiz. Darsligimizni ochamiz. 7-mashq. O'qing, ko'chiring. So'z ma'nolarini farqlayotgan tovushlarni ifodalovchi harflarning tagiga chizing. So'zlarning ma'nosini tushuntiring. Diqqat bilan e'tibor bering. 1-raqamdagi so'zlarni o'qiyman. Mard, mart, yod, yot, sop, sof, adib, adib. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, ushbu so'zlarimiz so'ngida kelgan tovushlar o'zgargan. O'zgarishi bitta tovushning o'zgarishi orqali so'zning ma'nosi ham o'zgarmoqda. 2-qatordagi so'zlarimiz: shoh, shoh, xush, xush, uxladi, uxladi. Demak, ushbu so'zlarni ma'nosini juda ham yaxshi bilasiz. Keling, hozir men sizlarga 1 va 2 qatordagi so'zlarning bittadanini tushuntirib bersam. Demak, mart so'zimizda D tovushi, mart so'zida esa T
tovushi o'zgargan. Mard, demak bu jasur, qo'rqmas insonlarga nisbatan ishlatiladi. Mart esa bu bahor faslining oyi. Shoh bu podshoh. Shoh esa bu daraxtning shoxi. Qolgan so'zlarni ma'nosini esa oila a'zolaringizdan, o'zingizdan kattalardan so'rab bilib olishingiz mumkin. Demak, hozir bizning vazifamiz, demak, bir tovush bilan farqlanayotgan harflarni topishimiz kerak. Diqqat bilan kuzating. Qaysi harflar o'zgarayotganligini chiziq bilan belgilab boryapmiz. Demak, aynan siz ham mana shunday topshiriqni to'g'ri men bilan birgalikda bajarayotgan bo'lsangiz, juda ham to'g'ri bajaryapsiz. Mana aziz o'quvchilar, endi ushbu so'zlarni daftaringizga yozib, ko'chirib oling. Yozishga ulgurgan bo'lsangiz, sizlar bilan hozir bir topshiriq bajaramiz. Diqqat bilan kuzating. Berilgan so'zlar juftini toping. Birinchi ustunda choy, qarz, bog'. Ikkinchi ustunda esa tog', choy, qarz. Ushbu so'zlarni juftini chiziqlar bilan belgilang. Vaqt ketdi. Siz darhol buni topishga ulgurgansiz. Endi javobingizni tekshirib oling. Choy, joy. Qarz, qarz. Bog', tog'. Mana aziz o'quvchilar, birgalikda sizlar bilan ushbu so'zlarning juftlarini ham topib oldik. Endi ushbu topshirig'imizning davomi. Sizga quyidagicha topshiriq. Hozir sizni vazifangiz ikkita gap tuzasiz. Tuzgan gapingizda bir tovush bilan farqlanadigan so'zlar albatta ishtirok etishi kerak. Men sizlarga yordam tariqasida choy hamda joy so'ziga gap tuzganman. Keling, hozir sizlarga ko'rsataman. Diyora bobosiga achchiq choy damlab berdi. Ibrohim o'zidan kattalarga joy berdi. E'tibor bering. Demak, choy hamda joy so'zlari ishtirokida men gap tuzdim. Qarang, birinchi gapimizda choy bu biz sevib iste'mol qiladigan ichimlik. Ikkinchisida esa o'rindiq, joy. Ikkalasi ham ikki xil ma'noda qo'llanilgan. Faqat ular bir tovush bilan farq qilishadi. Keling, hozir sizlar bilan bir dam olish daqiqasini o'tkazib olamiz. Demak, diqqat bilan rasmlarni kuzating va ushbu rasmlarda qaysi fasl tasvirlangan bir so'z bilan ifodalashingiz kerak. Siz allaqachon rasmlarni ko'rgan zahoti, demak, bu rasmlar kuz fasliga doir ekanligini topdingiz. Barakalla. Endi ushbu rasmlar asosida topshiriq bajarib ko'ring. Kuz kelganida ulkamizda qanday o'zgarishlar bo'ladi? Aziz o'quvchilar, demak, hozir men rasmlar ketma-ketligini sizga namoyish etaman. Sizning vazifangiz esa mana shu kuz faslida ulkamizda qanday o'zgarish bo'lishini yodingizga oling va eslab qoling. Mana aziz o'quvchilar, demak siz ushbu savollarga javobingiz allaqachon tayyor. Endi javobimizni tekshirib olamiz. Demak, kuz kelganida barglar sarg'ayib to'kiladi. Bog'larda mevalar pishadi. Qushlar issiq o'lkalarga uchib ketadi. Ko'p yomg'ir yog'adi. O'quvchilar maktabga boradilar. To'g'rimi? Barakalla. Demak, biz hozirgi namoyish etilgan rasmlarda mana shu o'zgarishlarni ko'rdik. Biz sizlar bilan bekorga kuz fasli haqida suhbatlashmadik, chunki navbatdagi mashqimiz
Kuz fasli haqida. 8-mashq. Bir tovushi bilan farq qiladigan so'zlarni aniqlang. Keling, hozir men sizlarga Tursunboy Adashboyevning kuz she'rini o'qib beraman. Diqqat bilan tinglang va bir tovush bilan farqlanayotgan so'zni topishingiz kerak. O'ylaymanki, mendan avval topasiz. Diqqat bilan tinglang. Yana xazon rezgilik, bog'lar rangi siniqdi, dala hokim ezgulik, anhorda suv tiniqdi. Oq yaktakli qayinlar, taqdi yana zar baldoq, qushlarga gap tayinlab, chaqchaqlaydi zarg'aldoq. Topdingizmi? Demak, she'rimiz nima haqida ekan? Kuz fasli haqida ekan. Demak, kuz faslida daraxtlarning bargi sarg'ayib, yerga to'kila boshlaydi. Mana shu davrda esa xazon rezgilik boshlanadi. Demak, anhorlarda oqayotgan suvlar tiniqlashadi. To'g'rimi? Bir tovush bilan farq qiladigan so'zimiz tiniqdi, siniqdi. Demak, t va s tovushlarining o'zgarishi natijasida ikki xil ma'noli so'zlar hosil bo'lyapti. Endi sizlar bilan yana bir topshiriq bajaramiz. Berilgan so'zlarda tushib qoldirilgan harflarni qo'yib, so'zlarni o'qing. E'tibor bering. Kito, avlo, ozo, yalpi. O'ylab ko'ring-chi. Ushbu tushib qoldirilgan harflar qanday harflar? Topdingizmi? Endi topganingizni tekshirib oling. Ushbu harflarimiz quyidagicha. Keling, hozir men sizlarga so'zlarni to'liqligicha o'qib bersam. Kitob, avlod, ozod, yalpiz. E'tibor bering. Talaffuz qilganimda kitob so'zida b, p tarzida eshitilmoqda. Avlod so'zida esa d tovushi t tarzida eshitilmoqda. Demak, ushbu so'zlarni yozgan vaqtimizda xatolikka yo'l qo'ymasligimiz uchun ushbu qoidani bilishimiz zarur. Talaffuzda ayrim so'zlarning oxirida kelgan jarangli undosh o'rniga uning jarangsiz jufti eshitiladi. Bunday so'zlarni aniqlash uchun shu so'zdan so'ng unli qo'shib aytiladi va quyidagicha: kitobi, avlodi, ozoda, yalpiz. Mana aziz o'quvchilar, demak biz mana shunday ikkilangan vaqtimizda, ayniqsa diktant yozish jarayonida siz ushbu xatoliklarga yo'l qo'yishingiz mumkin. Albatta, ushbu qoidani eslasangiz va ushbu so'zdan so'ng bir unli tovushni qo'shib talaffuz qilsangiz, siz hech qanday xatolikka yo'l qo'ymaysiz. Mana aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. Darsimiz sizga yoqqan bo'lsa, men o'zimni juda ham baxtiyor his etaman. Demak, dars so'ngida sizlarga mustaqil topshiriq bersam. Darslikdagi 9-mashq. O'qing, so'zlar tarkibidagi tovushlar o'rnini almashtirib, yangi so'zlar hosil qiling va yozing. Demak, namunada ko'rsatilganidek, anhor, nahor. Demak, bir tovushni almashtirib, biz yangi ma'noli so'z hosil qilarkanmiz. Demak, siz anhor, nok, qanor, osmon, fan, faras so'zlaridagi bir tovushni o'zgartirib, yangi so'z hosil qilishingiz kerak. Demak, bugungi dars jarayonida egallagan bilimlaringiz aynan sizni mana shu topshiriqni to'g'ri bajarishingizga yordam beradi. Mana aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan yangi darsda ko'rishguncha xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.
Bolajonim. Ana endi sen darslarni mustaqil o'rganishing uchun turli video darslar internet tarmog'ida joylandi. Mana, qaragin. EduMarket, Online maktab, UzHan Akademiya. Ayjon, ayjon, televizorda dars mashg'ulotlari boshlandi. Hozir chiqamiz. Mana, darslarim ham tugadi. Barakalla. Burxon? Labay, ayjon. Kela qo bolam. Darslaring qo bo'ldingmi? Ana endi kitob o'qiymiz. Oyjon, keling bugun she'r eshitaylik. Juda yaxshi fikr. Qani, kela qol. Kitob o'z saytida she'rlarning audiosi bor. Hozir shuni eshitamiz. Farzandlarimizni bilim olish uchun yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanaylik. Ularda kitobga bo'lgan mehrni kuchaytiraylik. Zero farzandlarimiz bu bizning kelajakimizdir. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Navbatdagi darsimiz 4-sinflarda tabiatshunoslik darsi. Darsga tayyormisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Unday bo'lsa, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Bugun birinchi dars bo'lganligi sababli men sizlarni ushbu darslik va uning shartli belgilari haqida biroz tushuncha berib o'tsam. Ayting-chi, aziz o'quvchilar, siz 3-sinfda tabiatshunoslik fanidan nimalarni o'rgandingiz? Keling, hozir bularni sizni yodingizga solsam. Biz sizlar bilan 3-sinfda tabiatshunoslik fanidan tabiatda suv va havo, yer osti boyliklari, tuproq, o'simliklar dunyosi, hayvonot dunyosi hamda odamning tuzilishi haqida o'rgandik va bilimlarimizni boyitib oldik. Ana endi 4-sinfda nimalarni o'rganamiz? Biz 4-sinfda yer, quyosh sistemasidagi sayyoralar, yer yuzi tabiatining xilma-xilligi hamda vatanimiz bo'ylab sayohat qilamiz. Bu bo'limda esa barcha viloyatlarning tabiati haqida sizlar bilan chuqurroq bilimlarga ega bo'lamiz. Ana endi hozir biz sizlar bilan 3-sinfda o'tilgan mavzularimizni biroz yodimizga olamiz. Qani, qay darajada siz ushbu bilimlarni eslab qoldingiz? Diqqat bilan topshiriqni tinglang. Suvning qanday xususiyatlarini bilasiz? Suv isiganda kengayadi. Suv to'la choynak isiganda toshadi. Suv soviganda torayadi. Suv 0 gradusda eriydi. Suv plus 100 gradusda qaynaydi. Mana shu suvning asosiy xususiyatlari. Demak, siz bular haqida juda ham ko'p narsalarni o'rgangansiz. Keling, davom ettiramiz keyingi topshirig'imiz. Tosh ko'mir, neft va tabiiy gazdan qanday mahsulotlar olinadi? Sizga yordam tariqasida ushbu narsalarning rasmini namoyish etyapman. Siz esa ushbu rasmlarni qanday atalishini topishingiz kerak. Demak, topganlaringizni tekshirib olamiz. Birinchi raqamda dori-darmon, ikkinchi raqamda yelim, suniy charm, polietilen, mashina moyi, bo'yoq, lak, plastmassa hamda rezina. Demak, aziz o'quvchilar, tosh ko'mir, neft va tabiiy gazdan mana shunday mahsulotlar tayyorlanadi. Ana endi siz bilan tuproq haqidagi topshirig'imni
o'qib eshitiraman. Tuproqning tarkibida nimalar bor? Yodingizga tushdimi? Keling, buni ham sizlarga eslatib o'taman. Demak, tuproqning tarkibida havo, suv, chirindi, gil va qum hamda mineral tuzlar bor. Mana shuning uchun ham bizning O'zbekistonimizda yetishtirilayotgan mahsulotlarimiz juda ham foydali va turli vitaminlarga boy. O'zbekiston jannat makon deb bejiz aytilmagan. Chunki O'zbekiston tuprog'ida yetishtirilgan barcha mevalar inson organizmi uchun juda ham foydali mahsulotlar bo'lib yetiladi. Keyingi topshirig'imiz. Ayting-chi, siz qanday o'simliklar turini bilasiz? Biz bu haqda sizlar bilan ko'p marotaba suhbatlashganmiz. Diqqat qiling. Tabiiy o'simliklar, madaniy o'simliklar, sabzavotlar, begona o'simliklar, poliz ekinlari, mevali daraxtlar, manzarali o'simliklar hamda dorivor o'simliklar. E'tibor bering. Demak, o'simlik turlari mana shulardan iborat. Keyingi topshirig'imiz quyidagicha. Odamning asosiy tana qismlari nimalardan iborat? Demak, tashqi ko'rinishda inson tanasi bosh, bo'yin, gavda, qo'l hamda oyoqdan iborat. Biz mana shu tana a'zolarimiz orqali turli xil harakatlarni va ishlarni bajara olamiz. Bugungi mavzuyimiz o'lkamiz tabiati haqida. Mana biz yaqinda yoz faslini tamomlab, kuz faslini kutib oldik va yoz faslida o'ylaymanki, siz juda ham miriqib dam olgansiz. To'g'rimi? Yozda bolalar o'ynaydilar, cho'miladilar, turli xil joylarga sayohatlar qiladilar. Demak, yoz faslini sevmaydigan bolalar, hattoki kattalar ham bo'lmasa kerak. To'g'rimi? Demak, biz yozda maroqli dam olgan bo'lsak, maktabda yaxshi bilim olamiz. Demak, dam olish ham inson faoliyati uchun juda ham muhim. Hozir men sizlarga bir videorolik namoyish etaman. Demak, siz ushbu rolik orqali tabiatimizning xilma-xilligi va ulkamiz tabiat haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Tunda osmonda oy va yulduzlar ko'rinadi. Kunduzi quyosh yer yuzini yoritadi va isitadi. Quyosh nuridan tog', yaylov, o'rmon va cho'llardagi o'simliklar yayraydi. Tog', o'rmon va cho'llarda turli hayvonlar yashaydi. Osmonda har xil qushlar parvoz qiladi. Ba'zida osmonda bulutlar suzib yuradi. Ayrim kunlari yomg'ir yog'adi. Havo soviganda esa yomg'ir qorga aylanadi. Qor va yomg'ir suvlaridan daryolar hosil bo'ladi. Ko'pgina daryolar suvi ko'l yoki dengizlarga quyiladi. Daryo, ko'l va dengizlar har xil suv o'tlari va suv hayvonlariga boy. Bularning barchasi tabiatdir. Kishilar kundalik faoliyatida foydalanadigan gaz, toshko'mir, metallar yer ostidan olinadi. Ular ham tabiatning tarkibiy qismi hisoblanadi. Shunday qilib, inson qo'li bilan yaratilgan narsalardan tashqari, atrofimizdagi olam tabiatni tashkil etadi. Tabiat jonsiz va jonli tabiatga bo'linadi. Quyosh, yulduzlar, oy, yer, tosh, tabiiy gaz, bulut, havo, suv kabilar jonsiz tabiatning tarkibiy qismlaridir. Jonli tabiatga yer yuzidagi barcha o'simliklar va hayvonlar kiradi. Ular nafas oladi, oziqlanadi, o'zidan ko'payadi va rivojlanadi. Mana hozir sizlar uchun namoyish etilgan rolik orqali O'zbekiston tabiati haqida ma'lumotga ega bo'ldingiz. Keling, hozir sizlar bilan ushbu ma'lumotlar asosida topshiriqlar bajarsak. Diqqat bilan tinglang. Demak, siz ushbu rasmda
qayerni ko'ryapsiz? Demak, ushbu rasmimiz tog'dagi kavraklar. Va keyingi rasmda esa nimani ko'ryapsiz? E'tibor bergan bo'lsangiz, ushbu rasmlar darsliklarda ham mavjud. Demak, siz darslikdan foydalangan holda ushbu savollarimga javob berishingiz mumkin. Demak, ushbu rasmda tog' xandon pistasi. Bu rasmda esa siz cho'ldagi saksovullarni ko'rib turibsiz. Va keyingi rasmda esa biz sizlar bilan dashtdagi shirachlarni ko'rib turibmiz. Hozir biz O'zbekiston tabiatining joylari haqida, cho'llar, dashtlar, tog'liklar haqida aytib o'tdik. Endi tabiatdagi hayvonlarning ba'zi birlari bilan tanishtirib o'tsam. Sizga ushbu hayvon tanish bo'lsa kerak. Bu qo'ng'ir ayig'i. Bunisi esa tog' echkisi. Bu hayvonchamiz esa ola ko'zan va bu qushimizning nomi qirg'i. Mana men hozir sizlarga tabiatda uchrashi mumkin bo'lgan ba'zi jonzotlarni tanishtirib o'tdim. Aziz o'quvchilar, hozir biz sizlarni bir xotirangizni sinovdan o'tkazib olamiz. Hozir men sizlarga bir nechta hayvonlarni rasmini namoyish etaman. Sizning vazifangiz ushbu rasmda tasvirlangan hayvonlar nomini eslab qolishingiz kerak. Va asosiy topshiriq shundan iboratki, rasmda tasvirlangan hayvonlar nomini guruhlab yozing. Demak, topshiriqdan ham ko'rinib turibdiki, demak siz uy va yovvoyi hayvonlarni alohida guruhlab yozishingiz kerak. Tayyormisiz? Avval diqqat bilan ushbu hayvonlar rasmini kuzatib boring, so'ng yozib olasiz. Sigir, sher, fil, qo'y, quyon, ot, echki, maymun. Eslab qoldingizmi? Ana endi eslab qolganlaringizni mana bunday guruhlarga ajratib yozishingiz kerak. Yozishni boshladik. Sizlarga eslatma tarzida rasmlarni yana bir bor namoyish etaman. Demak, uy hayvonlariga echki, qo'y, sigir hamda ot. Endi yovvoyi hayvonlarimiz. Sher, maymun, fil hamda quyon. Mana biz ushbu rasmda tasvirlangan hayvonlar nomini guruhlarga ajratib oldik. Ayting-chi, aziz o'quvchilar, nima uchun biz bu hayvonlarni uy hayvonlari va yovvoyi hayvonlarga ajratdik? Aynan sigir, qo'y, ot, echki. Bular nima uchun uy hayvoni ekanligini ham siz juda ham yaxshi bilasiz. Chunki 3-sinfda bular haqida to'liq ma'lumotlar olgansiz. To'g'rimi? Tabiat juda boy. Biz o'zimizga kerakli barcha narsani tabiatdan olamiz. Keng dalalarga har xil ekinlar ekib, hosilini iste'mol qilamiz. Dala, qir, tog'larda sigir, qo'y, echkilar boqib, undan o'z ehtiyojimiz uchun foydalanamiz. Lekin inson ana shu go'zal tabiatda yashayotgan o'simlik va jonzotlarni o'zining noto'g'ri xatti-harakati bilan nobud qilmoqda. Biz kundalik hayotimizda ishlatayotgan mahsulot chiqindilarini duch kelgan joylarga tashlayotganimiz sababli havo, suv ifloslanishi, o'simlik va hayvonlarning kamayishiga olib kelmoqda.
Shunday ekan, biz tabiatni asrashimiz va unga g'amxo'rlik qilishimiz kerak. Bugungi darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga darsimiz so'ngida mustaqil topshiriqlar bersa. Birinchi topshirig'imiz quyidagicha. Yoz fasli boshqa fasllardan nimasi bilan farq qiladi? Yozda dala va bog'larda qanday o'zgarishlar bo'ladi? Uy hayvonlari qayerda boqiladi? Ular insonlarga qanday foyda keltiradi? O'lkamizning go'zal tabiati haqida gapirib bering. Demak, ushbu topshiriqlarni siz mustaqil o'zingiz bajarishingiz lozim. Va oxirgi topshirig'imiz shundan iboratki, turli o'simliklardan gerbariy tayyorlang. Albatta, gerbariy tayyorlashni barchamiz bilamiz. To'g'rimi? Aynan. 3-sinfda o'simliklar mavzusida siz mana shunday topshiriqlarni ko'p marotaba bajargansiz. Demak, bu topshiriq siz uchun notanish emas. Shuning bilan bugungi darsimizga yakun yasab, sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi efir orqali uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling. Xotirani qanday yaxshilash mumkin? Eslab qolish qobiliyati va eng muhimi olingan bilim va tajribani uzoq vaqt davomida yodda tutish, u maktab fanlari bo'ladimi yoki chet tillari bo'ladimi, bu hayotimizda muhim o'rin egallagan. Maktabda darslarni o'zlashtirib turib, uni tezda esdan chiqarish hammamizga ma'lum. Xo'sh, xotira nima o'zi? Keling, ko'rib chiqamiz. Miyamiz o'tilgan ma'lumot va voqealarni eslab qolish qobiliyati uchun javobgardir. Miya qabul qilgan ma'lumotlarni qisqa va uzoq muddatli xotiraga tarqatadi. Ya'ni, yodda tutish muhim va unchalik muhim bo'lmagan narsalarga. Avvaliga ma'lumot qisqa muddatli xotiraga o'tadi va uning uzoq muddatli xotiraga o'tishining eng yaxshi yo'llarini aytib beramiz. Asosiy mazmunni ajrating. Har qanday vazifa yoki mavzuda asosiy ma'no va mazmun mavjud. Avval asosiy mohiyatini bilib oling va umumiy tarkibni to'ldiring. Agar siz chet tilini o'rgansangiz, avval kerakli so'zlarni belgilab oling va ularni yodlang. Ongli ravishda o'qing. Agar siz o'qiyotgan ma'lumotlarning mohiyatini anglasangiz, u holda ma'lumot yaxshiroq yodda qoladi. Agar adabiyotni chet tilida o'qiyotgan bo'lsangiz, avval matnni tarjima qiling. Shu tarzda yanada ko'proq ma'lumot o'rganish va uzoq vaqtgacha yodda saqlab qolish imkoniyati mavjud bo'ladi. Turli mavzularga oid ma'lumotlarni o'rganishga harakat qiling. Doimiy ravishda faqat bir xil mavzudagi ma'lumotlarni o'rganish miyani charchatadi va uning zerikishga olib keladi. O'qishga turlicha yondashib, maktab fanlaridan tashqari boshqa manbalardan ham bilim olishga intiling. Ovoz yozish uskunasidan foydalaning. Agar o'qiyotgan ma'lumotingiz xotirangizda saqlab qolinishi qiyin bo'lsa, unda shu ma'lumotni audio uskunaga yozib olib tinglang. Ma'lumot yoki kitobni audio varianti bo'lsa, uni yuklab olib tinglashingiz mumkin. Shu tarzda miya eshitgan ma'lumotlarni yodda saqlab qoladi. Ketma-ketlikka rioya qiling. Ba'zida hikoyaning boshi va oxirini eslab qolasiz, ammo uning o'rtasidagi nima bo'lgani yodingizdan chiqadi. Matnda ham xuddi shunday bo'lishi mumkin. Shuning uchun har doim so'zlayotgan hikoyadagi harakatlar va so'zlar ketma-ketligini o'zgartiring. Tasavvur qiling. Misol uchun siz tarixiy mavzuni o'qiyotgan bo'lsangiz, o'sha davrdagi odamlar qanday hayot kechirganligini tasavvur qiling. Mavzu va uning vizual qismini birlashtirgan holda shu tariqa hujjatli filmni tomosha qilishingiz mumkin. Farzandlaringizni xotirasini yaxshilash bo'yicha tavsiya etiladigan resurslar EduMarket virtual ta'lim platformasidan foydalangan holda xotirani rivojlantirishingiz mumkin. Shuningdek, ta'til vaqti bo'sh vaqtdan samarali foydalanish uchun kitob.uz veb-sayti orqali turli xil qiziqarli kitob va audio kitoblarni o'qib xotirani yaxshilashingiz mumkin. Eng muhimi, o'rganayotgan materialga qiziqish uyg'oting. Hamisha yangi bilimlarni olish va ularni uzoq vaqt yodda saqlab qolish istagida bo'ling. Agar siz o'rganayotgan mashg'ulot mavzusiga qiziqmasangiz, unda yuqoridagi maslahatlarning hech biri sizga yordam bermaydi. Здравствуйте, дорогие ребята! Я рада вас видеть у экранов. Начинается урок русского языка в 4 классе. И у нас тема урока «Учеба». Мы продолжаем и закрепляем нашу прошлую тему. Закрепляем нашу тему
и проверяем домашнюю работу. Упражнение четвертое. Что вы должны были сделать? Вы должны к выделенным словам задать вопросы. Вопросы в прошедшем времени. Өткен заманда савал берешиле керегеде. Сардор и Азиза нашли в лесу ежика. Нашли. Ну, кто здесь это нашел? Что сделали Сардор и Азиза? Молодцы. Он лежал, не двигаясь. Здесь нет выделенных слов. Ребята подумали, что ежик заболел. Подумали. Задайте вопрос, кто же это действие совершает? Действие это совершает ребята. Ребята, что сделали? Подумали. Что сделали ребята? А теперь заболел. Кто это действие совершает? Ежик. Ну-ка посмотрим, как вы задали вопрос. Что сделал ежик? Молодцы. А теперь посмотрим дальше. Азиза положила его в корзину. Положила. Кто это действие совершил? Азиза. Женского рода. Поэтому я задаю вопрос. Сделала. Что сделала Азиза? Азиза положила его в корзину. Дети принесли ежика домой. Принесли. Посмотрите, кто совершил это действие? Дети. Это в каком числе? Конечно же, во множественном. А во множественном числе мы задаем вопрос, что сделали. Что сделали дети? Дети принесли ежика домой. Они дали ему молока. Слово «дали». Кто это действие совершил? Это действие совершили они во множественном числе, и мы задаем вопрос, что сделали они? Дома было тепло. Ёжик выпил молоко и стал бегать по комнате. Выпил. Кто совершает это действие? Ёжик. Что сделал ёжик? Ёжик выпил молоко. Я думаю, вы тоже правильно выполнили это задание. А теперь посмотрите упражнение пятое. По рисунку вы должны были ответить на вопрос, кто что сделал, уже совершил. Ну-ка смотрим на первый рисунок. Этот мальчик положил книгу. Так, у нас имя Акмаль. Акмаль положил книгу. Смотрим внимательно. Здесь у нас, что мы видим, тоже мальчик. Карим ответил на вопрос. И здесь тоже мальчик. Мы задаем в мужском роде. Юнус сочинил музыку. Сочинил, ответил, положил. Это все совершает действие мальчик мужского рода. И мы продолжаем нашу тему. И хорошенько давайте разберемся. Действие совершилось и действие еще не совершилось. Харакят баджаральды, ва харакят хале баджаральмада. Какая у нас разница? Что действие, когда мы говорим совершилось, отвечает на вопрос, что сделал, что сделала, что сделала, что сделали. Посмотрите внимательно, у нас здесь есть приставка «с». А действие, которое еще не совершилось, хале баджаральмаген харакят, что делал, что делала, что делало и что делали. Эти вопросы меняются по родам и по числам. По родам и по числам. Вы это хорошо запомнили? На прошлом уроке я вам об этом рассказывала. А теперь я хотела бы вам с вами проработать небольшое задание. Глаголы. Глаголы «филляр» прошедшего времени. «Уткян самон филляр». Совершилось и не совершилось. «Баджарльген» ва «баджарльмеген». Давайте попробуем. Письмо писал. Совершилось или не совершилось? Подумайте. Что делал? Писал. А письмо написал? Что сделал? Написал. Обратите внимание, глаголы
Здесь нет приставки, а здесь приставка «на». Девочка читала. Что делала? Читала, не совершилось. Девочка прочитала. Посмотрите внимательно. Получается у вас? Да, девочка прочитала. Что сделала? Мальчик бегал. Задайте вопрос. Что делал? Бегал. Это еще не совершилось. Мальчик прибежал. Что сделал? Прибежал мальчик. Конечно же, это совершилось. Дети нарисовали. Что сделали? Нарисовали. Ну-ка, совершилось. У нас есть приставка «на». Дети рисовали. Что делали? Рисовали. Это действие еще не совершилось. Молодцы, вы хорошо проработали. Давайте выполним упражнение первое устно. По картинкам мы должны составить предложение. Смотрим первую картинку. Учительница дала задание. Дала, она уже это совершила. Что сделала? Дала. Смотрим следующее. Икром ответил на вопрос. Он уже тоже совершил это. Икром ответил на вопрос. Савальге джаваб берде. Смотрим дальше. По этому рисунку мы видим. Анора вытерла доску. Анора досканы артбольда. И следующее. Мальчик опоздал. Посмотрите внимательно. Анвар опоздал на урок. Он уже опоздал. Он уже совершил это действие. А нам можно опаздывать на урок? Мы никогда не будем опаздывать на урок. И заранее будем готовиться к уроку. А теперь мы выполним упражнение второе. Нам надо прочитать и перевести текст. Вы следите, а я буду читать. Вчера у нас был урок русского языка. Кече бізде русстілі дарсы болды. Учительница прочитала нам стихотворение про осень. Ухтучымыз күз хақыда шер оқабердалар. Наш отличник Анвар сразу выучил его наизусть и рассказал нам. Бізнің алачымыз Анвар шерні йодлады, ва дархол бізлерге айтып берді. Потом был урок математики. Кейін математика дарсы болды. На уроке математики мы выполнили задание и решили примеры. Математика дарсы да, біз топшырық баджардик. Обратите внимание, топшырық баджардик. Яңге сөз. И решили примеры. Мысаль ечтик. Примеры мысаль. Учитель сказал, что мы правильно ответили на вопросы и хорошо усвоили заданную тему. Ухтучимыз айттылар. Біз торы савалге джавоб бердик, ва яхшы узлаштырдик берілген мазуны. На уроке рисования у нас была свободная тема. Расым дарсыда бізлерді еркен мавзу болды. Мухтар нарисовал тигра, а Нора нарисовала цветок. Мухтар юльбарс чизды, а Нора гульны чизды. После уроков все ученики пошли домой. Дарслардан кейін хамы укучылар уйге кетті. Попробуем ответить на вопросы. Савальге джаваб берамыз. Какие уроки были у учеников вчера? Молодцы! Вчера были уроки русского языка, математики и рисования. Кто выучил стихотворение наизусть? Анвар выучил стихотворение наизусть. Какое стихотворение прочитала учительница? Подумайте, нашли в тексте? Молодцы.
учительница прочитала нам стихотворение про оси. Что сделали ученики на уроке математики? На уроке математики ученики выполнили задание и решили примеры. Что нарисовал Мухтар Анура? Ну-ка, подумали? Нашли в тексте. Мухтар нарисовал тигра, а Нора нарисовала цветок. Посмотрите внимательно. Мухтар – это мальчик, нарисовал, а Нора нарисовала цветок с окончанием «а». Обратили внимание на приставки? Выполнил совершенное действие. Глаголы совершенного действия. Это действие, которое совершилось. Откройте свои словарные тетрадочки, запишите новые слова. Выполнить – баярмок. Свободная тема – эркин мавзу. Примеры – мысаллар. Молодцы. А теперь возьмите свои тетрадочки, выпрямили спиночку и напишем букву «Б». Заглавную и «Б» строчную. И соединение буковки «Б». Молодцы! Выполняем упражнение третье. Составьте предложение, используя слова «решил», «написал», «прочитал», «рассказал», «нарисовал». И, конечно, мы должны использовать существительные «Равшан», «Севара», «учитель», «друзья», «мальчик». Обратите внимание, где здесь может быть мужской, женский и во множественном числе тоже может быть. Первое. Равшан решил задачу. Это первое слово мы взяли. Равшан, существительное. И мы, конечно же, решил задачу. Смотрим дальше. Севара прочитала книгу. Севара и прочитал мы изменили на «а». Прочитала книгу, потому что это совершает девочка в женском роде. Друзья написали письмо. Вот друзья и написала. Мы как изменили? Написали письмо во множественном числе. Друзья написали письмо. Обратите внимание на наши приставки. Учитель рассказал интересную историю. Вот у нас учитель. Рассказал. Рассказал. Мы сюда добавок не поставили. Если бы здесь была бы учительница, я бы написала «рассказала интересную историю». Учитель рассказал интересную историю. Посмотрите, почему здесь две «с». «Раз» – это для приставки, и здесь у нас «сказал слово». Запомните это. Выполняем упражнение четвертое. Мы должны закончить текст. В воскресенье Сардор весь день не мог найти Алишера, Камола и Исмаила. Обратите внимание, Камол – это мальчик, Исмаил – это тоже мальчик. Даже если у нас окончание «а», это мы говорим в родительном падеже. Алишера, Камола и Исмаила. Только в понедельник он узнал, где были его друзья. Давайте по рисунку определим, где же был Алишер. Алишер был в саду. Он что сделал? Он собрал яблоки. Вот Камол. Камол, где он был? Камол был на природе. А что он сделал? Он нарисовал пейзаж. Исмаил, смотрим третий рисунок. Исмаил был в бассейне. А что он сделал? Конечно же, он научился плавать. Запишите это в своих тетрадках. Молодцы! Поиграем игру. Найди лишнее. Бегал, убежал, прибежал, побежал. Что здесь лишнее? Ну-ка посмотрим хорошенько.
Слово «бегал» – это еще не совершилось действие. Прилетел, залетел, влетел, летел. Ну-ка, какое слово здесь лишнее? Подумайте. Молодцы! Это несовершенная форма глагола прошедшего времени. Докатился, катился, прикатился, скатился. Нашли? Катился, правильно. И последнее. Написал, писал, списал, выписал. Я думаю, вы тоже нашли. Писал – это лишнее слово. Я думаю, вы и запишите задание домой. Упражнение 6 и 7 на странице 9 выполняем письменно и обязательно выучите новые слова. До встречи на следующем уроке. До свидания.